Bolalar 2 bolali bo'lsa, onalik rejimiga o'tadi. 3-bolada zombi holatiga. 4 bolali bo'lsa, yashab yurishni o'zi mo'jiza. Bolali onalar kunda faqat 1 marta hojatxonaga bemalol kira oladi. U ham eshikni orqasidan mahkam ushlab turgan holatda. Ko'p bolali onaga qachon oxirgi marta dam olgansiz desangiz, pasportini chiqarib, bolasi tug'ilgan sanani ko'rsatadi. Ko'p bolali onalar bir dona tana, 8 ta quloq, 9 ta ko'z va uzib tashlangan nerv tolalari bilan yashaydigan super organizm. Ko'p bolali ona kuniga 7 marta telefonini yo'qotadi. 3 martasi sovutgichdan, 2 martasi kir yuvish mashinasining ustidan va qolgan vaqtlari o'zini qo'lida bo'ladi. Ko'p bolali ayolning bir haftada kamida 2 marta hammadan qochib ketaman degan rejasi bo'ladi. Ammo 10 daqiqada bo'pti, faqat 1 soat dam olsam bas rejimiga o'tadi. Bitta bola ayolga ona bo'lishni o'rgatadi. 2 bola sabr qilishni, 3 bola esa bosh og'rig'iga chidashni, 1 bola ayolni nerv tolalarsiz yashashga o'rgatadi. Ko'p bolali onani ko'rgach, voy bechara deb rahmingiz kelmasin. Ular eng baxtli, eng kuchli va eng kulgili ayollar. Har bir bolaning orqasida bitta qahramon bor. U ham hozir mana shu relsni ko'rib, jilmayib o'tiribdi. Ko'p bolali onalarga jo'natib qo'yamiz.